Mani bosdingmi? Ha? Ketdi u. Hozir Finish Ultra Function bilan u qilib ukam bilan o'ynayapmiz, a? O, senda qanday yulduzcha bo'lyapti, Xurshid? O, men qolib ketdim. Ko'rding, men bilan o'ynashma. O'ynashmagan akang bilan bob bilan. Xurshid texnologiya. Endi keyingisi. Tepadan qochi. Meni yulduz tushdi. Qoch, ey kallam. Dedi og'riydi-ku. Qoch. Xurshid, har doim aytaman, u seni. Pastga, Xurshid. Turg'ul. Yo'q, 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 yo'q. Pastga. Pastga, pastga. Dag'ayda tepaga, tepaga. Suq, suq, suq yur. Yo'q. Afsus. 4-1 hozircha. Yur pastga, Xurshid. Xurshid, u ana yana hello dedi. Endi boshqasini o'ynaymiz. Yaxshi, buni chetga qo'yamiz. Ha, mini game yoki boss fight, Boss fight. Yoki survival, yoki 1, yoki 2, yoki 3, yoki 4. Survival. Battle, battle. Battle qanaqa ekan? Boss fight. Double trouble o'ynaymiz, yaxshi. Pukrum, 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 pukrum. Ana shu kerak. Menga kerak? Hozir senga nima kerakini ko'rsataman. Pukrum. Ozgina joning qoldi-ya. Ikkita snayper tushsa edi. Poyezdcha kelam. Men bilan o'ynaysan. Poyezdcha nima? Bu ovoz qo'shish. Buni o'rtaga dedimmi? O'rtaga. Bu nima qilyapsan buni? Ha? Texnologiya. Ana shu narsa. Texnologiya. O'zingiz bosing. O'zim bossam seni kim uradi? Granatang bilan. Kurun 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 kurun. Double trouble. Ana shuda texnologiya. Spider-Man'ga o'xshab uchibsan. Spider-Man, Spider-Man. Yo'q, yo'q, yo'q. 2-2 hozircha. Ey, meni qaranglar. Bittada, bittada. Ana shunaqa bo'ladi-da, o'zi haqiqiy jang ana shunaqa bo'ladi. Butsa bilan o'zi kung-funi bilmadik. Kung-fu nima bor bu yoqda? Imron. Mana shu obunachilarni yo'qotamanki, endi siz jazongiz. Xush maniki, sen biz bilan o'ynashma. Hali meni obunachilarim ko'p bo'lib ketadi. Bizanikida 124 ta obunachi. Kimni aldayapsan? Bilganlar kommentariyada yozsin. Bolalar kommentariyada yozib qo'yinglar. Kimni gapiga ishonasizlar? Bunikimi yoki menikimi? Albatta, Xushmanning obunachilari. Ha, Xushmannikini. Xushman 2 bor-ku. Xushman 2, Xushman oddiy Xushmanni o'zidan ko'chirib olgan, ya'ni kopiya qilgan. Bo'pti. Oh, ikkita morojniy. Oy, oy, oy. Nima qilyapti? Nima qilyapti? O'sha yomon. Bomba qani? Bomba qani? Bomba. Bomba qani? Bomba qani? Bomba. Fleshkom. Ikkita bomba tushdi, grapple deganmi oldi. Texnologiya. Endi ustingga qulaydi bular. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ha? Xurshid, sen kartani o'chirib yubording. Bilasanmi? Temir odamni ochgan. Zaharli bo'roning ishlat. Uchdim men. To'ringni. O'zingizga qaytib kelmabdi-da. Uchib ketdim. Atalayni chiqaraman hozir. Joning kam qoldi, Xurshid, o'lasan. O'ladi. Oy, qilmay qoldim. Amin, Allohu akbar. Kurun kurun kurun. Pizza zakaz qilyapsan, biz nima bo'ladi? Zo'ring degan qo'yaman. Pizza zakaz qilsa zo'rlanayotgan bo'lib qoladi. Va va. Yaqinlash. Nima? Pala yeb Endi boshqa o'yin. Biz shukur. Ana shuni o'ynasan. Noname deb qo'ygan. Qanaqa noname? Bizda mana bunday. Aka, ana shu pulni 100 ming qilib, o'zi kam qoldi-ku 100 ming qilib. O'shanga boyagi zonani oching. Qaysi zona? Boya ko'rsatdi-ku, yana bitta zona bor ekan. Xo'pmi? Mana sizlarga it. It. Qanday qo'y bo'lmaydi borku. Xurshid, kutib tur, hozir men bu bilan birga bir qilay. Maylimi? Meni o'ynashimni ko'rib, u qayerdan qilding bunaqani, bizga ham o'rgat deganlar uchun men buni faqat meni o'yinlarimni ko'rsanglar bo'ldi. Chunki buni oltisin qanday qilding bo'lmasam deganlar. Shunaqa bo'lib turadi endi. Mana senga. Jo'ra portal. Jo'ra. Sen 100% o'yin qilyapsan. Bu KPU hard degani o'zidan ketdi-ku. O'ynashma, akam bilan akam rol bo'ldi. To'g'rimi, Xurshid? Ham aytib qo'yay, bugun men tug'ilgan kunim 19-dekabr. Agar kech chiqarayotgan bo'lsam, bu videoni bilmayman, lekin sizlarga oldin aytib qo'yapman. 19-dekabrmi? Bugun tug'ilgan kunim. Bilmaysan. Akamniki oktyabr. Akasi Qo'shma 11 ga kirgan. 2-da, ya'ni qo'shma 2. Akasi 11 ga kirgan, sizdan katta. 11 ga kirdi. Qachon 11 ga kirdi? Hozir 4-sinf edi endi. Boya 4-sinf edi. Oktyabrda o'tib ketdi-ku. Endi 11.